مبتدأ؟ خوش. بوبتا بو انچه ایس کیو خب طلب لرگه بناهن بومشه بوشه افته بازه هنگامه لرن ایتمشن بومشه کن شافر لرده طلبه گه بناهن بکینا بر افته بازه هنه دیرکترین کبینتی ده اترو دیک کبلشه بیادن بیادن بردن ایشی رپتا شپتان آچلیب ایشی دی یرب یتیک افترلی بر اچم کرب گلدیلر وی taqqilatsham yo'q, mumkinmi ham yo'q. To'g'ri kirib kelaverdilar. Acham luboy teshikka beruxsat kirarkanlar. Chunki mat geroyina ekanlar. Qahramon ona 14 ta farzandni tarbiyalagan ekanlar. 14-chi o'g'illarini uylayotgan ekanlar. Avtobus kerak bo'lgan ekan. Bolam, men seni 3 kundan buyon qidiraman deb tugunni qo'yudilar. Orqalardan 2 ta kelinlar kirib keldi. Kelinmisan, kelin. Voy! Romallar durra qilib o'ralgan bunday qilib. Qoshlarga osmonlar, surmonlar, ingichka xollar ham bor, iskustvanlari ham bor, og'zida to'g'di kalasida kalasida saqichlar. Tars. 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 Saqichni ham rasa chaynasa o'ti chiqar ekan-a voy. Ularni ham qo'lida tugunlar, tugunlarni qo'yishuvdi, acham gap bilib ketdilar. Bo'yga yetdi surpa qoqdim, uylamasam bo'lmaydi. Kelin qurg'u uzoqroqdan hafta bussiz kelmaydi. Bir hafta biz bergin bolam, sira kamlik ko'rmagur. Boshing sira quvonchlardan va to'ylardan chiqmagur. Mana u to'ydan tavarruk osh, yenglar bolam osh bo'lsin. Kimki senga hasad qildi, miyasiga tosh yesin. Bu tugunda qazi qatra, somsa, pomsa degandek, bunisida xora mo'lgiriyu zakuskasi degandek. Amin bolam, qozonginang doim go'shtli qaynasin, bolalaring qarsildatib import saqich chaynasin. Alloh akbar. Dovdilar avtobazani direktorini sal nastroynasi yo'q ekan, chunki kvartalni plani to'lmayotgan ekan. Nechtadir avtobuslar siniq, suruq, nima deydi? Jon xola o'rgilib ketay xola. Hozir sezon siz singari kelin olib qiz chiqargan juda ko'p. Yuradigan bor haftagun xizmatda 7-8 dardishari shundadir. Baqa yuring. Garajga olib chiqib, mana Sobitxon deb beray desam orqasidan urdirgan. Sadr buzuq bir itartib bir qarasang surdirgan. Ishga olib rozi emasman bo'ying singur alini. Mana bugun leva qilib bukib ketdi valini. Nosir go'shti polvosidan 10 kundirki tomiyapti. Kecharasa tortgan edi yurak qurg'ur yoniyapti. Umarjonni beray desam, bola sho'rlik alkashroq. Bu ham yetmay boz ustiga dokumenti chalkashroq. Mana so'yloq jakbar sotak o'ziga hech qaramaydi. Zadni mosti gudit qilib bu ham ishga yaramaydi. Boq shayton, tormizi yo'q, kalotkasi yiyilgan. Islom kirda statri yo'q, gupchagi ham egilgan. Bir katta din kiraz mashin pattovoyni eshib ketgan, kecha to'yda yosh bolalar ergashvoyni teshib ketgan. Chap farasi yonmaydi-yu, Rustam mayli borib kelsin, o'zi tuzi qiziqchi ham 5-6 kun qolib kelsin deb menga javob berardi. Mana o'tolar to'ylarimizda, yig'inlarimizda jikob iste'mol qilinadigan narsa aroqni juda ko'p iste'mol qilinardi. Mana keyingi paytda u narsa yo'q ham bo'lib ketdi-yu. Jim o'tiringlar bolalar. Bolalar, jim o'tir. Shu narsa to'g'risida kichkina kulgi qilganman. Mana shu mash bolalar chiqaringlar. Shu narsani 100 gram ichganda ayrim yigitlar birpasda o'zgarib qoladi-ya. Voy, nimaga shunaqa ekan? 100 gram ichsa sanchib qo'yaman deydi. Nimani sancharkin? 7 qo'yaman. Nimani yittasan? Gazdani yittadimi? Nimani yitta? Tuyib qo'yaman. Ineni bug'dayini tuyasanmi? Nimani tuyasan? O'zi ichgan arog'i 50 gram aroq. Yayib qo'yaman. Yayib. Ya? G'alatida, a? Nimani yayib qo'yar ekan? Tavba, bu ekspertiza ichkizib odam tanlasangiz xato qilmaysiz, yaxshini yaxshi tomonga, yomonni yomon tomonga shipirveradiganini shipirveraverasiz. O'shaning uchun podsho nima qildi deng, shu aroqni o'ylab topgan odamni eski zamonda chaqirtirib kelib, yaramas, nimani o'ylab topding?
odamlar xotinini qo'yib yuboryapti. Pichoqvozlik bo'lib ketyapti. Nima o'ylab topding? Janjal durrug'ini o'ylab topgan. Desa, janjal durrug'i emas, shahanshohim, men mo'jiza yaratdim deb. Nimasi mo'jiza buni? Ye shahanshohim, bu qo'rqoqdan botir qiladi, kambag'alni boy qiladi debdi. Qani isbot qil degan ekan, bir qo'rqoqni topishibdi, bir kambag'alni topishibdi. Kambag'alki endi nariga yaqin o'tib ketgan, ustidagi ustuvashi bilan xalos uyi ham yo'q, joyi ham yo'q. Qo'rqoq shunaqa qo'rqoqki, kechqurunlari tashqariga chiqmaydi. Shunaqa qo'rqoq o'zini soyangasidan qo'rqib 3 kun 3 kun qochib yuradigan bola ekan. Ikkalasini olib kelib, shohona bir uyga o'tirgizib, ovqat bermasdan bir piyoladan aroq berib yuborishibdi. Zakuska bermay qarab turishsa, bir pasdan keyin ichlari qizib, qalaysa bundoq ko'chaga ham chiqmaysan, ey. Tuzli joylar ekan, ha? Ha, o'zimda oyoqni uzatib uyg'on boshlab yuborishibdi. Yana bir piyoladan berishsa, da qo'rqoq haligi kambag'alni oyog'i bilan tepib, ko'rinmaysan? Zaksapaksu ham berishamiki? Yana bir piyoladan berib qarab turishsa, og'a-og'adan bormi? Yoptik teni bug' o'ldirib qo'yaymi deyapti. Kambag'al aytarmishki, o'ldir, o'ldir dermiş. Agar xuni pul bilan o'lchansa o'zim to'lab qo'yaman dermiş. Bir odam restoranga kirib, 100 gram aroq debdi. Desa, marhamat, 100 gram aroq. Mana bu zakuskasi. Aroqni olib. Oxirgi tomchisini ko'krak cho'ntagiga quyib yuboribdi. Nima uni aql degin desangiz, u bitta sichqon yurar ekan. Sirkda ishlar ekan-da. U sichqon ham bir tomchi aroqni ichib qo'yibdi. Yana 100 gram aroq olib kelib beribdi. Uni ham oxiriga shechib bir tomchisini to'kib. Bir soatlar o'tgandan keyin yana 100 gram. O, 100 gram. Desa ofitsiant kelib, aka, restoranimizda keyingi qarorlar bo'yicha 200 gramdan ortiq aroq bermayotganmiz. Siz haqiqiy ichib bo'ldingiz. Endi sizga javob, achangizga salom aytib qo'ying. Nima? Bermaysanmi? Yo, mumkin emas. Bo'pti, turing, boshqa klientlar ham kelib. Bermaysanmi? Yo, bo'ldi, bermayman. Stolni burmushlab direktorini chaqir. Degan ekan ko'krak cho'ntagidan sichqon ham shar chiqib, "Mushig'ini yam!" dedi. Sog' bo'linglar. Boshlaring kulgidan chiqmasin. Kulgi yaxshi narsa, kulgiga yetkazsin. Insonga kulgu baxsh etmoq bil bir botmon qanddan afzalroq. Qanddan maza topadi og'iz til, kulgidan maza topadi ruh dil. Shuning uchun o'rtoqlar, men gapiraveraman, kulish majburiy emas. Burustamjon kelib qopti, poddershka qilib turaylik deb majburan kulmanglar. Majburiy kulgidan betga ajin tushadi. Shimda tursiydi dazmollash mumkin. Ammo betni dazmollab bo'lmaydi. Xolamagan o'rtoqlar bemalol xotirjam xomrayib o'tiraveringlar. Ba'zi bir odamni kuldirib bo'lmaydi, quyma xomrayib tug'ilgan bo'ladi. Turish mana shu. Og'zida yonida bitta ikkitasini ichagi uzilib qolib, o'zini ko'taruvyapti, skori pomoch olib ketyapti u mana shu. Og'ziga biranta bemaza pasha bo'lsa kirib chiqib turaveradi. Zing uchib chiqib hovlini aylanib qo'ni qo'shnilardek o'tib kichkina uylar bilan aylanib zing zapravkani qilib yana zing turish hammomga ham xomrayib keladi. Hammomga ya bir qo'lda tog'ora bir qo'lda sovun pormadejda savershenni nol hammomni qorong'i burchagiga o'tirib tog'oraga suvni to'ldirib quyib cho'milmaydi. Cho'milayotganlarni tomosha qiladi. Go'yo ular yegani bu quruq qolgan. Sen nomard hammomda sen kulib cho'milaver. Odam qushday yengil bo'lib chiqib ketadigan joylar bironta olqindi sovunni bosmasam. Birortela menga ashula aytib ber dedinglarmi? Ashulani qalpoq qilib qo'yaman. Menga farqi yo'q, любой tilda aytaveraman. Ketti ingliski. Muchi kichi muchi ka hey. Rapa muchi muchi ka hey.
Muçikıçı muçikan hey paletum paletum bambara dumbara bambara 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 dumbara. Şef sen de şetteyem topu. Şetteyemiz biz okey. Tütün çıkan cöyde üç sütkü atarken sen de ha. Tanışıylar velaki selen. Velaki selen. İş cayda tayini yok. Okşta tayini yok. Uzini hem tayini yok. Otasını 3 metre cayda caylagen, iğnesini hem yarım yolu varıp koydu. Valla kardeş bırak. Kaçan o sigaret tutaşı. Sigaret tutaşı sen başarıya dolu da durup sen halk mına sigaret tutaşı. Başarıya bir müşten ürse öylesen, bitteden tüpürse çöp getesen. Bende şikayet kılı vermeyin bırak. Turuş bana şu. Terek. Kaçan adam bulasın? Adam mı? Zakon adam mı? Kayın turuş. Uzini atın ne? Valek selen durup hemen uzini atını izden çıkar vargen. Uzini atı var inas koygen. Atın ne sen uzun? Atım Jimmy. Cinni? Jimmy bre, Jimmy, Jimmy. Hacı indiski paramız karoç. Indiski cinni. Uzini inen, ne madde bat koygen ben senin uzini atayım ne soru yapayım. Uzini atayım ne ma? Cevap cevap spiken ne ki? Ya atayım bar mı uzun sana? Bar mı? Ne ma atayım? Yüelemen ne ki? Ya at. Ne ma? Sattı. Çıraylık atarken sattı. Zakon ne? Turş karayım bunu indi. O kadar saçını 10 gün aldın ettim aldır bak indi. Ne aldırmadın? Bu moda bırak. Breaks ki moda. Ne bu? Yüreğimi sıkıp kozmon çaktakla. Sen ne mi takımızda bırak. Ya ne mi sen ne mi kozmoncak gerek? İnemler közge yakın iyi gitsen oğlum. Tanrı Rus'tan canı toyu gibi varsayın, bir an yarımda kızı közü tekip kalmasın deyip takıp koydular. Sen ya kızlarda közü tekip gelmiş. Közge yakınmız da ki. Sen ya ya. Seni közün çıkan mal öyle yap diyor. Terek. Abdükarım bu beni bağı kendime bağırdın. Keçe selçevetke kelip yığladı. Şu şarpanı aladıken adam bağırmadı. Şarpa Abdükarım bu beni bağı kendime bağırdın. Senden sonra hemen. Cemil bu dedi indi. Ne var ya sen herifte beşliğin karzı bağırdı. O seni öndürgeni bağırdık. Sen ketkeninden ki nimi ogen havarin var mı? Osman özülü bir yerge çüktü mü? Seni bana bu turkuyunu görüp yenge tutkan sigiri sütü vermeye koyuptu. Bahçeye nime kirdin? Kirek bahçede nime bar? Kaşeye gene kirdin mi? Karatepe'de bahçeye nime kirdin? Kaşeni başım göremem mi Brett? Ekte yenge kızki geneken terbiyeçi kız. Bitesini kurdu mu yüreğden iskire çıktı. Arkasından vardı mı bir sevgi sarıkta şey deyip? Sevgi takılengen bizge? Oy Kirek sen kirgeninden kim bahçeye ballar kemiğe koyuptu. Nime ki o ki? Uzun bir acine payda avuptu diyen geldi. Böldü harroş Brett. Nime harroş? Nima? On gün aldım ben senge nima dedim? On gün aldım, katta uçuraştık. Tomda. Tomda nima kıldık? Tomda ikilemiz televizör antenini oynattık. Haa, mana televizörüm antenini oynattık. Oşanda ben senge nima dedim? Oşanda siz ettiniz ki antenini televizör haklı dediyiz. Onu kançalı yukarı kotarsa şunçalı ravan ve tekiz kursa tadı dediyiz. Kim ettiyiz ki saniyen bu antinin kotarı koyuş kere dediyiz. Biz antinini kaçan kotarımız bırak. Sanki antinine nüme gereği var. Antinine o sen o zaman antinine balansı sana nüme gereği var. Sana o televizörde antinasını apışıp ulan edin televizörde arkasını. Sana ulan edin cöylerinden bitip gitken zaten. Poz ne oca antenine gel. Ben sen gittim koşanda aldım göt. Asfalzottan 70 sümle iş geplaşıp koydum.
ishga kirib ishlagin, moddiy ne'mat yaratgin, hech bo'lmasa asfalyot qizgin dedim. Nima o'tmading? Davlat ishlari bilan band bo'ldingda qo'l tegmadi bir. Tobing. Nimani ishla, kimni ishlari bilan? Davlat ishlari bilan. Sen davlatga 10 tilli moddiy ne'mat yaratyapsanmi sen? Davlat qaysi korxonasida ishlayapsan? Injeryasan. Mana Yazyovonda simichka sotib o'tiribmiz birat. Simichka sotish erkak kishining ishimi? Yo'q ekanmi bunda buka degan, qayra degan, irg'itadigan, erkak qiladigan. Bor, bor, bor birat. Yaqinda boshqalarni iyada ham bu yoqqa yumalatib yuraman. Marojniga o'tib ketyapman birat. Onu bitirgeninge neçe yıl oldu? Çok bugün yok. Neçe yıl oldu? 9 yıl. 9 yıl sen bilen onu bitirgen ballarda aldı sapkozge direktör oldu. Kıtlanamam ki. Zavod karxonalarga injener oldu. Kıtlanamam. Bitirelmegenleri, kirelmegenleri yine hareket kılıp haliye mokşe kiriyor. Kıtlanamam ki. Her halde bir nesege intil yaptı. Kıtlanamam diyen ben o ki. Kıtlanamam diyen inime diyen. Nastreyneni Petruşke kılır mıyım diyen buraya? Manyakarra Petruşke. Maya qara, shu yil yozda sepetuvmi, gepetuvga kirganingda, yo bir ekskavatorchilikka kirganingda uzun bitta ekskavatorchi bo'lib yurarding. Nima kirmading? Birat, men sizga birinchidan harim emasman. Biz gepetuvmi, petuvni o'ynamaymiz. Kattaroqiga bordik, Toshkentga borib, Politexniki degan institut bor ekan, o'sha yerga kirib keldik. Nima? Politexnikiga kirib keldik. Sanmi? Biz? Politexnikiga kirib keldingmi? Kirib keldik. Sana? Sen Politexnikiga kirib keldingmi? Ha, kirib keldik deyapman bir. Sana! La havla va la quvvata illa billah aliyul azim. Sen Politexnikiga kirib keldingmi? Molodes. Otangga rahmat, qo'lda tasha o'g'il bola. Valaksarang Politexnikiy institut birinchi kurs studenti tovbay ishangimga men o'qishga mahkam bo'lib ketdim. Qanaqa kirvagansan bilmadimmi? Molodets! Qoyil, endi menga qara. Endi meni ko'rsatman bilan ish qilasan. Mana shu o'qishdan bir qadam yaqa yo'ya faqat jilmaysan. Mana aytgan paytda Toshkentga borib o'qishingni davom ettirasan, kedisam kelasan, tushundingmi? Aka, o'qishga emas, institut binosiga kirib bir tomosha qilib keldingda, birat. O'qishga balovami hozir? Küçük birlen kutukka kanşa kılma terbiyat, it bulur, eşek bulur, bulmazlar asla adami. 500 yıl aldın Navoiy etken, sen gegep oturtma mı valek salak? 500 yıl aldın Navoiy etken basa toy tonu aladı özüm ediyorum ben bre. Eşliğin devamını. Dinleyin. Dinleyin bu ebedi sadam buladı. Gedanı düşmanı gedan bo'ladi. İkilesi birbirini g'ajib tugatguncha tog' ortada bu dünya ado bo'ladi. Karvon ko'rdim tuyalari muzlab kelar. Nor tuyada meni qizlari izlab kelar. Menga tegaman deyish shu ularni reski atkas qildim. Peshonasi sho'r yigitni istab ketar. Talant ko'ryapsizmi, irg'ib chiqib ketyapti, brat. Yangisi bor, ingliskisi, o'zim to'qiganman, aytib beraymi? Rapita mana, shapita mana, hapita mana, hey. Hayvona, divona, rupita mana, hey. Rapita mana, shapita mana, hapita mana, hey. Hayvona, divona, rupita mana, hey. Talant zakonni, brat. Yana elgani Toshkentga o'ramiz. Hali traktoralni degan ingliz bor ekan, o'sha yerga kirib ketaman, brat. Traktoralni. Ajja traktoralni kira olmasam yonida konservatoriya bor ekan. Konservatoriyani bitirib birta konservatoriya zavodiga direktor ham bo'lib ketaraman. Kelajak zakonni birat. Voy dub. O dub. Divan. Traktoral emas, teatralni. Baribir emas. Undan keyin eshitib tur, teatralni institutga bilimli attestatida yomon baholari yo'q. Tayini bor. Badiy kitobni ko'p o'qiydigan. O'qiymiz, brat, o'qiymiz. Talantlik, talant qorin to'la talant, brat. Badiy kitobni ham ko'p o'qiysizmi? O'qiymiz, brat, o'qiymiz. Sen badiy kitob o'qiysanmi? Yirtib tashlayman, brat. Xo'p, badiy kitobni ko'p o'qsang bitta savol. Pushkin kim? Kim? Pushkin. Kim? Pushkin to'g'risida gapirib bermanglar. Pushkinni bu odam taniydi, brat.
Hop mana sen menga aytib ber, Pushkin kim? Pushkin o'zimiz mahallada o'tiradi. Kim seni mahallangda? Pushkin. Terak. Pushkin. O'sha to'kasamasi ol hadiya destroyka shahal toshiydi. Pushkin, Aleksandr Sergeyevich Pushkin. Pushkin. Yo'q, Aleksandr Sergeyevich emas, to'ri Pushkin o'zbek yo'q. Aleksandr Sergeyevich Pushkin, ulug' rus shoiri va aksalar. Sher ham yozadi, aka. Sher yozishini bilmayman, sochi jingalak Pushkin aytyapsizmi, oysham men nevarasi. Buni o'zini Pushkin bor. Xo'p, mayli, u rus adabiyotidan, o'zbek adabiyotidan savol. Sen yetim emassan, sherini kimga atab, qachon yozgan? Shuni aytib ber, elementar savol. Lyubay kichkina boladan so'rasam aytib ber. Bilaman, aka, men ham. Qani, sen yetim emassan, tinchlan jigarim. Qani, kim yozgan? Sen yetim emassan, aka? Tak, kim yozgan? Kim yozgan shuni? Kim oddiz? Sen yetim emassan, aka? Tak. Sen yetim emassan, aka? O'zini yetim qolgan jiyaniga bag'ishlab hamza yozgan. Oybek. Ham talim joyga. Zulfiya. Bosh harfi g. G'o. O. Bo'ldi. G'o. O. Qolgani nima? G'o. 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 A, davomi nima? G'o. G'o. Undan yig'nimaydi? Dup. Hozir aytding-ku men bilan birga. Hozir aytding-ku dup. G'o. G'o. Hozir aytding-ku, hozir aytding-a, hozir aytding. G'o. Qadam. Ey. G'o. G'o. Qo'sh. Lom, lom. Kim yozgan ekan? Lom. Haligi indiska shulayni. Muncha ko'chinimi? Hayvona degan so'zi bor ekan, hayvona. Yoqtim aka. O'shani. O'zim yozganman aka uni. Ayt. Rapti mana, shapti mana, hapti mana, hey. Hayvona, divona, rupti mana, hey. Rapti. Stop, stop, stop. Boshqatdan qaytar, she'r qilib qaytar. Rapti mana, shapti mana, hapti mana, hey. Hayvona, divona, rupti mana, hey. Bu hinchami? Hinchi aka. Haqiqiy hinchami? Naturalni hinchi aka bu. Nima degani? Buni aka sevgi haqida yozib tashladim aka. Hayvona, divona, rupti mana he degani nima degani? Hayvona, divona, rupti mana he degani aka. Ishqingda divona bo'ldim degani aka. Rupti mana he desa nima bo'ladi? Bo'laveradi aka. Yo'q, mayli, jupti mana he desa nima bo'ladi? Jupiti mana he desa aka, ikkalamiz juplashaylik degan edi aka. Shuni Jupiti mana he desa nima bo'ladi? Aka, hinchida nima desa ham bo'laveradi, hech kim tushunmaydi aka baribir. So'zini o'zgartiramiz. Hayvonga tegmanglar, chunki u hayvon deymiz. Qani shunda qilayapti, hayvonga tegmanglar chunki u hayvon. Rapti mana, shapti mana, hapti mana, hey. Hayvonga tegmanglar chunki u hayvon. Nima bu, o'zbekcha bo'lib qoldi. Sizga hinchi o'lyaptimi? Saniki hinchi o'lyaptimi? Mana shunda qilayapsan, aytganda qo'l harakatlariga e'tibor ber. Hayvonga tegmanglar chunki u hayvon degan. Chunki u hayvon. Agar mana shunday qilaytsang, hamma joyda og'zini ochib qo'yasan odamlar. Teatralni ingizga borib shunday aytib bersang, domlalar yo. Ya talant qaynab ketibdi bu balada. Buni o'qitib o'tirmaymiz, abiddan keyin diplom yozib beraveringlar deydi. Menga yo'ki, diplomni olasan, undan keyin
چیز کوکا ولود کلاسام بودتم. آن اشین دکل بزمه اما آن اشین دکل. چیم برند؟ اگر دیپلم سراز یاز بیرسه اشولان حیاتی که توچی قویب سنش پایم رپت منه شپت منه هپت منه هی حیوان گه تیمه ایلر چونکه او حیوان کم حیوان آکی اوزم حیوان بپلر که من با میدو آکی شرین خیال چلغنب کلر آرامین خم بود کل یقلر کتا حولین هولب کلر ایده اگر بولمسه دبتو گاها آرکه آق کلر سای پیالینده سوب کلر چای یقات کنده بولسن چرای ایده اگر ننه نه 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 دبتو اغل قزین برگه بولسیم آنه ارنن باسال مست بردم قواغینن قاریاغر آشنم ایده اگر خاتم بولمسه اینین کرکی برکه قطه هر یرکنین مشعله اوته ایده دایم کلینلر بولسن ایده منگو ایاللر بولسن دبتیه آتا اغل غور از شایر دیگه اپنی قرنگ ها خاتنینی بلرکه نه خاتن سکس که ردامگه کتسه نسکی جنور یچ پوشش تکه تو را دیه وی شننم بلمیمز ما خاتن ده اشتن چرچپ کلیب اویگه آلدیزگه یگروب چکن اولیزدن یا قزیزدن نمه سوره ایسیز آنه اویده مدیب سوره ایسیز آنه سده ایشیز بارم یوغم اوشیز زهرلم زهرلم اسم شنین چون وقتمزگه منشو وی اندجانده بر استازاده غیجه چکمز توقسته فرزنده وار اینده تویگه بارده کش کرن خاتنمنا آزگینه غیجی لشب آگنه کن غیجی لشیب تویگه کتب دیو تویگه بارب 200 گرم 300 گرم ایچیب قزیگن کلمنن اویلب قرسا خاتن ناحق او حق خاتن مطلقا ناتور حفا خبته اونه یعنی 100 گرم ایچکنه کن بارب قورغسنی سندر وارسه هم حق یه بارب اویگه اوشه پیده یارم کشه ده ترواگه خبابده ترانی ننه من ترواگه تر آنه من ننه جرشمز آنه تمانگه اوتا دیگنین آنهنگه اوت من تمانگه اوتا دیگنین بو تمانگه اوت اوچ کچه سنه من بر ایکی یارم دیگنه کن بالر دو آنست تمانگه اوت کلی بو تمانده پشه هم قامب دو ای بونه مدرمز شنقمه بزم اوشه تمان دامز درمش منی گفم که قشلسلر می یا یوغمه بلمه منو اما یگیت بسن ایال بسن باشیگه کنقنگی قوانچلی کنقنگی قرانگی کنلر چوسه لفزدن چوشده دیده سخاندن دیدم لفز شرین بسه دنیا ده خمه نرسه شرین دیده شرین آدمگه خمه نرسه شرین دیده نمگه که بیت اثبات طریقه است برگب بندن 300 یل آلدن بر اتاخان ماشین که بهار پایت ده یرگه بر توب یانگاه کوچهتنی اوت قزی یابسلر پادشاه بلن وزیر اوزنی یورتونی اپخوت کلی اوت قابده ایکلالریم اتلر ده استوده پادشاه سورپتی که اتا نمه یکی یابسیز یه کلین کلین حضرت آلیلره یانگاه ها شی یانگاه ده یکی یابسیز شو یانگاه ده ماشین نقل یابسیز نیچیگه کردیز بزمه ها 90 گه ایه اب بو یانگاق 20 یل 30 یل ده میوه گه کردیگن درق منو یانگاق دن ییش نصب کلر میکن ایه ایه شخن شاخم قزقمسیز نصب قسن دید ایک یب بزده نصب قمسا بالا چه قمزگه نصب کلر بیتا یول اوچگه نصب کلر بیتا آدم سالقنه ده اترو بردانه یانگاقنه چقب یب کتر شنو ازده نصب کگنه اوه اشتیم وزر دبته آتاخان تله باب گپ کلده بر خلطه تله بیر دیگه نکنلر بر خلطه تله نو آلم آتاخان شخن شاخ گه قرب شخن شاخم یکر میل او تزیل دیسیز منه بزی یانگا حاصلگه کرده دبدیلن ایه یعنه تله باب گپ کلدیو آتاخان رحمت یعنه بر خلطه تله بیرچه دیسه اکتا خلطه نو اشلب شخن شاخم
Mana bitta yong'oq bir yilda bir marta hosil bersa, bizniki ikki marta ham beraveradi. Shunda vazir podshoni quloqiga engashib nimadirmish, shahanshohim ketding, otsiz qolamiz degan ekan. Bu endi buni aksi ham bo'lishi mumkin. Mana sizlarga aksini tushuntirib beraman. Bir joyda shunaqa to'y bo'lyapti, darvozani oldida ilon boshlar, savat boshlar orqalarini devorlarga tirab olib keldik etiga qarab turishibdi. Qani kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Qani olinglar bularni. Nima? Kimlar kelyapti? Traktorchilar, g'o'zapayni sizga olaveringlar. Kelinglar, kelinglar. Tushkepsizlar. Ye, suvon qulak aka, yopiray. Suvon qulak aka, yopiray. Postakka tushgan burgada yo'qolib ketuvdi. Nima jon, to'y qilmasa ko'rishmaymiz ama. Qani. Ye, butun shirin asal pepsikola, leplikolalarni olib kelaveribsiz, ha? Hammasi o'zingiznikimi? O'zimniki, qo'shninniki yo'qmi? Voy, sizni qarang, bularni qarang, asal shirin dandon. Buni, mana uni qarang, aqli bunidan chiqib ketyapti-ku buni, ha? Buni yotib oling, shakar. Buni yotib oling. Nima? Ro'molcham yo'q, yengingizga ham artib oling. Yengini qarang, oynak. Qani ichkariga, kelinglar. Qani, kelinglar.